Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, ingliz tili onlayn kursimizga xush kelibsiz. Bugungi o'tadigan mavzuyimiz can, ya'ni qila olmoq. Biz canni biror narsa qila olishimizni aytish uchun ishlatamiz yoki qobiliyatimizni aytish uchun ishlatamiz. Masalan, I can walk and I can talk. Ya'ni men piyoda yura olaman, men gapira olaman. I can't fly and men ucha olmayman va I can't cry. Men yig'lay olmayman. Can you sing? Kuylay olasanmi? Can you dance? O'ynay olasanmi? I can clap my hands. Men qo'llarim bilan qarsak chala olaman. Endi biz biror narsani qila olish imkoniyatimizni aytish uchun birinchi ega keladi, keyin can keladi, keyin fe'lning infinitiv shakli keladi. Ya'ni fe'lning hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmagan shakli keladi. Darak shaklida I can, men qila olaman, you can, he can, she can, it can, we can, you can, they can. Negativ shaklda men qila olmayman deyish uchun ega can, can, can'dan keyin not qo'yiladi. I can not, you can not, he can not, she can not. It can not, we can not, you can not, they can not. Ya'ni biz qila olmaymiz, ular qila olmaydi. So'roq shaklida esa can egadan oldinga chiqadi. Can I, men qila olamanmi? Can you, sen qila olasanmi? Can he, u qila oladimi? Can we, biz qila olamizmi? Can you, sizlar qila olasizlarmi? Can they, ular qila oladilarmi? Qisqacha javob berish uchun masalan can you dance, raqsga tusha olasizmi deganda ha tusha olaman yoki yo'q tusha olmayman deb aytish uchun yes I can yoki no I can't deb javob qaytariladi. Ya'ni masalan can he dance desa yes he can yoki no he can't deb javob qaytariladi. Masalan she can play football. U futbol o'ynay oladi. Yoki she can ride a bike. U velosiped hayday oladi. Yoki she can't play the guitar. U gitara chala olmaydi. Yoki she can't read. U o'qiy olmaydi deb gaplar tuzishimiz mumkin. Ya'ni birinchi ega keladi, keyin can, keyin fe'lning infinitiv shakli qo'llaniladi. Bugungi o'tadigan mavzularimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.